yigit qachon hurmat e'tibor topadi? Qachonki or nomus, g'urur, vijdoni uyg'oq bo'lsagina. Ha, o'zbek yigitlarining belida belbog'i bor martlari or nomus talashib jonini qurbon qilishga qodirlari bor. Zero ota-bobolarimiz shunaqa tarbiya bergan, halol luqma yeb, martning ishini qil deya ta'kidlagan. Lekin biz bugun yoshlarni mana shunday tarbiyalashga harchand urinmaylik, afsuski oramizda vijdonsiz, oriyatsiz nomartlar ham uchrayapti. Farg'ona viloyatining Qo'shtepa tumanida sodir bo'lgan qotillik jinoyati yuqoridagi fikrimizning yaqqol tasdig'i. Yilning 25 maydan 26 mayga o'tar kechasi Qo'shtepa tuman ichki ishlar bo'limiga xabar tushdi. Tumanning cho'l hududidagi Langar qishlog'idan o'tuvchi yo'l chetida noma'lum erkak kishining murdasi yotibdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib, voqea joyiga yetib borildi. Kim 17-26 may kuni berilgan xabarga asosan tezkor tergov guruhi bilan Qo'shtepa tumani Langar qishlog'ini cho'l hududiga yetib borganimizda yo'l chetida fuqaro Mamajonov Mansurning murdasi qotillik alomatlari bilan topildi. Shu kuni mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazishga kirishildi. Tergov guruhi voqea joyini sinchiklab ko'zdan kechirish barobarida murdaning shaxsini aniqlashga qaratilgan chora-tadbirlarni ham boshlab yubordi. Shu kunning o'zidayoq Langar qishlog'idan uncha uzoq bo'lmagan joydan jabrlanuvchiga tegishli Nexia rusumli 40M595KA davlat belgili avtomashina topildi. Muqaddam sudlangan, axloq tuzatish ishlariga biriktirilgan shu mahkum tomonidan qotillik jinoyati sodir etildi. Ushbu qotillik jinoyatini kelgusida sodir etilishini oldini olish maqsadida bir qator ishlarda profilaktik kuni munosabati bilan keng jamoatchilik vakillari bilan birgalikda olib bordik. Bundan tashqari hududlarimizda mana jamoatchilik maskanlarini tashkil etib, jamoatchilik maskanlarida olib borayotib turgan tungi shu fuqarolar tomonidan olib borayotib turgan ishlar shu samarasini berib, qotillik jinoyatlarini shu oldini olishga erishdik. Mana 2018-yil davomida hozirgi kungacha jinoyatlarimiz bir qancha kamayishiga erishildi. Bundan tashqari, profilaktika kunida o'zimizga bir fuqaro jamoatchilik bilan ko'p ishlarni tashkilladik. Yo'l xaritalarini ishlab chiqib, jinoyat sodir etishga moyilligi bor hamda muqaddam jinoyat sodir etgan fuqarolarni yo'l xaritasi ishlab chiqib, biriktirdik. Ularga murabbiylarni biriktirdik. Ha, Aslbek Oxunov endigina 27 yoshga kirgan bo'lsa-da, inson sifatida o'zining hayot yo'lini topa olmadi. Shu davr mobaynida u, ya'ni 2014-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasida ko'rsatilgan qotillik jinoyatini sodir etib, 12 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Yoshligini inobatga olib, insonparvarlik va bag'ri kenglik qilinib 2016-yil 14-noyabr kuni o'talmagan jazosi axloq tuzatish jazosiga almashtirilib, tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan Aslbek Oxunovni o'zi o'qigan maktabga qorovullikka ishga joylab qo'ygandi. Panjara ortidagi hayotdan tegishli xulosa chiqarmagani
uning yana bir qilmishidan ma'lum bo'ldi. Bizga shu yo'llanma bilan ishga keldi. Biz uni shu maktabga qorovul lavozimiga ishga oldik. Unga o'sha bitta yaxshi o'qituvchimizni biriktirdik. O'zimizdan suhbatlar o'tkazdik. Shu 2 oydan ortiqroq vaqt mobaynida ishladi. Biz unda o'zgarish sezmadik. Lekin biz bir kun ishlagandan keyin 2 kun dam olardi. O'sha dam oladigan mahallalarda biz nazorat qila olmadik. Shu bizda aybimiz shu unga shu har kuni kelib ishlaydigan bir ish taklif qilganimizda bo'lar ekan. Mani o'zimning fikrim shu. Juda mudhish voqea sodir bo'ldi. Bitta qo'shni mahalla, Mansurjon ham o'sha hammamiz tanigan bitta mahalladoshimiz edi. Xo'p, rahmat sizlar. Bir-birini tanirmi? Ular bir-birini tanirdi, bitta mahalla. O'z hammamiz ham bir-birimizni taniymiz. Biz shu mahalla ko'yimizga juda ham og'ir bir musibat bo'ldi shu ish. Nazoratchi yigit edi. O'sha jamoatchi murabbiy sifatida o'sha mahallamiz imomi shug'ullanib turardilar. Bundan keyin shunaqangi bir mahallada shunaqangi jinoyat sodir bo'lmasligi uchun qattiq shug'ullandim. O'sha jinoyatdan keyin mahallada jinoyat sodir bo'lgan, lekin mana shuni o'zi ham juda ham katta isnod bo'ldi bizning mahallaga. Bizda jinoyatga moyilligi bor oilalar, yoshlar, ularni alohida ro'yxatini shakllantirib, hammasiga o'sha mahalla faollaridan bir murabbiy sifatida biriktirdik. Mana mahalla posbonlari, kechqurungi mana bu jamoatchi nazorat postlari tashkil qildik. Maqsad endi bundan bag'iga shunaqangi bir jinoyatchilikni yuzaga keltirmaslik. Mana o'sha may oyida bo'lgan bo'lsa, xudoga shukr mana hozirga dur, umuman mahallada jinoyat bo'lgan yo'q. Mana shu bizni o'zimizni beparvoligimizni hozir men o'zimizni oqlaylik. Men aldaqanji bir jamoatchi murabbiy biriktirgan biz, o'qiganmiz, bu qilganmiz deganimdan foydasi yo'q. Chunki baray bor biz. Beparvo bo'lganmiz, shu narsaga ozmi ko'pmi yo'l qo'yganmiz o'zimiz. Mana shundan juda katta xulosa chiqarib, hozir shunaqangi og'ir jinoyatlarni nafaqat og'ir, umuman huquqbuzarlik, jinoyat huquqbuzarliklarini oldini olish bo'yicha asosiy vazifani shu yerga qaratganmiz hozir mahallada. Xalqimizda nonko'rga bergan esiz oshim, bevafoga to'kkan esiz yoshim degan gap bor. Bu har ikkala toifadagi odamga ham yaxshilik qilish, uning haqida qayg'urishning foydasi yo'q, hojati ham yo'q. Chunki bunday odam baribir yaxshilikni bilmaydi deganidir. Asilbek Oxunovga ham odamiylik qilinib, to'g'ri yo'lni topib olish uchun mahalla ahli, tuman ichki ishlar bo'limi bosh qosh bo'lib ishga joylab qo'ygandi. Ammo u andishaning otini qo'rqoq qo'yib, bir kun ham to'g'ri yo'ldan yurmadi. 24 may kuni kech soati 23 larda mas holatda G'ishtmon qishlog'idagi Sardoba ko'chasidagi savdo do'konining derazasi oynasini sindirib, bir blok palmal sigareti, bir dona xo'jalik pichog'i va oziq-ovqat mahsulotlari jami 300 ming so'mlik moddiy qimmatliklarni o'g'irlab ketadi. Jinoyat sodir bo'lishidan 2 kun avval Axunov Asilbek Qo'shtepa tumani G'ishtmon qishloq fuqarolar yig'inida joylashgan Eminjonovga tegishli bo'lgan savdo do'koniga noqonuniy ravishda eshigini buzib kirish orqali kirib, uning savdo do'konida joylashgan 300 ming so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari va tamaki mahsulotlarini yashirin ravishda o'g'irlab chiqib ketganligi aniqlangan. Asilbek Oxunov qarindoshlariga, mahalladosh do'stlariga qamalib kelganini pesha qilib, ichkilik va tamaki mahsulotlari yegulik oldirib, tekinxo'rlik bilan kun kechirishni odat qilib oladi. 2017 yilning 25 maydan 26 mayga o'tar kechasi Asilbek Oxunov tanishi Ixtiyor Tojiboyev bilan Qo'shtepa tumanidagi Chimkent qishlog'iga borib, spirtli ichimliklar iste'mol qilishib, mas holatda Nexia rusumli 40M595KA davlat belgili avtomashinani to'xtatib, Qorajiyda qishlog'iga olib borishga kelishadi. Yo'lda Asilbek Oxunov kirakash haydovchiga pul bermaslik uchun ataylab janjal chiqara boshlaydi. Men asilman, tanisanmi? Tanimasang tanib ol deb haydovchi Mansurjon Mamajonovni bo'yniga pichoq tiraydi. Dahanaki aytishuvlar payti tanishi Ixtiyor Tojiboyev mashinadan tushib qochib ketadi. Voqea joyi tezkor tergov guruhi tomonidan ko'zdan kechirilganda, Mamajonov badanida o'tkir kesuvchi jismdan qoldirilgan tan jarohati bo'lganligi sababli ushbu holat yuzasidan Qo'shtepa tuman prokuraturasi tomonidan
Jinoyat kodeksining 90-chi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari viloyat prokuraturasi va tog'ri jinoyatlar tergov qilish bo'limi tomonidan olib borilgan. Ushbu jinoyatni tergov qilish davomida ushbu jinoyatni muqaddam Axunov Asilbek Rusnalov tomonidan sodir etganligi aniqlanib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat ishining tergov davomida sud biologik ekspertizasi, sud tibbiy ekspertizalari, ayblanuvchining o'ziga nisbatan sud psixiatriya ekspertizalari o'tkazilib va qo'shimcha dalillar bilan uning aybi to'liq tasdiqlangan. Jinoyat ishi to'plangan dalillarga asosan ayblov xulosasi bilan jinoyat ishlar bo'yicha viloyat sudiga yuborilgan. Shundan so'ng Asilbek Oxunov arzimagan bahona bilan haydovchi Mansur Mamajonovni o'ldirib, keyin avtomashinani olib ketmoqchi bo'ladi. Avval murdani yo'l chetiga qoldirib, mashinani o't oldirishga harakat qiladi. Ammo qasma-qas qilganday avtomashina ha deganda yurmaydi. So'ng haydovchining yonida bo'lgan Samsung rusumli uyali aloqa telefoni va ishlab topgan 4-5 so'm pulini olib, o'zi Andijon-Toshkent avtomobil yo'liga chiqib, Toshkentga qochib ketmoqchi bo'ladi. Ammo yonida yetarlicha puli bo'lmagani uchun kirakash haydovchining Samsung rusumli qo'l telefonini 20 ming so'mga sotib yuboradi. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati sudining ochiq sud majlisida Oxunov Asilbek Yusnal o'g'liga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasining 2-chi qismi IOR bandlari va boshqa moddalar bilan bo'lgan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Sud muhokamasi davrida yuqoridagi moddalar bilan uning aybli deb topilib, jinoyat kodeksining 59-chi moddasi 3-chi qismi hamda 60-chi moddalar tartibida uzil kesil unga 22 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Shuningdek, uning muqaddam jinoyat kodeksining 97-chi moddasi bilan sudlanganlik holati mavjud bo'lganligi sababli jinoyat kodeksining 34-chi moddasiga asosan Oxunov Asilbek o'ta xavfsiz retsidivist deb topildi. Mehr. Bugun bu so'z kimlar uchun oliy tuyg'ulardan birini anglatsa, yana birovlar buni istehzoli kulgu bilan tilga oladi. Aslida u insonning ma'naviy olami, boy dunyo qarashini namoyon etadi. Lekin zamon shiddat bilan taraqqiy etib borgani sari insoniyat qalbi qashshoqlashib borayotgandek go'yo. Odamlar orasida oriyat, g'urur, andisha, mehr-oqibat tuyg'ulari qadri pasayib boryapti nazarimizda. Insonlar orasida mehrning yo'qolishi esa mana shunday mudhish voqealarga sabab bo'laveradi. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.